Ne ukam, yaxshimisiz? Bu videoni ko'ring, albatta ko'ring. Bu ayrim negativchilarga, qolaversa sizga ham juda ham tegishli. Man bu videoni yozishimdan maqsad, man to'g'risi o'zim emotsiyamni bekitolmaydigan ayolman. Kimgadir nimadir nohaqlik bo'lsa, chidab turolmayman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, manga yaqin bo'lishi shart emas u inson. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Lekin ayrim negativchilarga aytmoqchiman, azizlarim, qadrdonlarim, biram sizlar yaxshilar, biron tahoratga namoz o'qiydigan bir aqllisizlar o'zinglarcha. Aslida nedik emas, balki sizlar o'zinglarni akkauntinglarni ko'tarish maqsadida, odam yig'ish maqsadida shu ishlarni qilyapsizlar. Gapirishdan oldin ozgina o'ylanglar, nima qilyapman, qaysi yo'lga ketayotgan bolaga man nima qilyapman, o'zim oldin bir qadam namozga chiqyapmanmi, o'zi aslida yuraginglar yo'q sizlarni. Bunaqa ish qilmanglar. Allohning yo'lida ketayotgan bolaga bu darajada yomonlik qilmanglar, iltimos qilaman. Hech bo'lmasa qo'linglardan bir yaxshilik kelmasa, 1-2 so'm bermasanglar, shu nima bo'lyapti, nima qo'yyapti deb misol aytaman, shu kartasini qo'yganini ham oldirib tashladinglar-da. Pul yig'ib olsam, palonsan, pistonsan. A nima qilsin bola, qo'lida pul yo'q, nima qilsin? Bizani yurtdoshlarimiz yeri qaysi burchagida bo'lishidan qat'iy nazar shu bolaga yordam berishyapti. Yo'l yo'lakay ko'rganlar bor, ovqatlantiryapti, mehmon qilyapti, baraka topsin. Ota-onasiga rahmat. Shunaqa, lekin sizlar Instagramda o'tirib olib, chiya bo'riga o'xshab bu yoqda kim nimalarni yozib tashlayapsizlar. Uyat sizlarga, uyat. Instagramda odam ko'payib ketsa, buni ham gapiradinglar. U majburlayotgani yo'q bu bola. Sizlar fohish ishlarga, kim qayerda yarim yalang'och qizlarga, yoki kim qayerda yomon narsalar layk bosib, kommentariyalar yozasizlar, yo'q, kim bu haq yo'lda. Sizlar o'tirib o'ylaysiz, chiya bo'riga o'xshab Instagram orqasida sizlarni joyinglar shu faqat. Sizlarga ham rahmim keladi, chunki sizlarni qalbinglarni Alloh ochmagan. Siz hozir ketyapsiz, siz poklanib ketyapsiz. Nega deng? Sizni g'iybat qilishyapti, mazza-ku, yengil bo'lib ketyapsiz. Bular gapirgan sari yo'llaringiz ochilib ketyapti. Yo, bu baxt-ku. Xursand bo'ling, bularga rahmat deng. Ayrim negativchilarimizga ham mana rahmat deb qolaman. Agar shunaqa yomon insonlar bo'lmaganda ham yaxshilikka erishish juda ham qiyin bo'lardi.